Qilayotgan xayr barakali ishlaringiz bardavom bo'lsin. Amin. El yurtga ko'rsatayotgan xizmatlaringiz Amin. o'shalarning duosi bilan Amin. hoji bosh bo'lib, o'shalarni yaxshi yo'llarni. Inshaalloh. Hoji dadam bir oydan keyin hajga ketadilar. Hajga ketish oldidan tayyorgarlik ko'rib oldingiz, xudo xohlasa. Albatta, albatta. Hojatga chiqdingizmi, chiqmadingizmi? Yo'q hali. Hali chiqmadilar. Hojatga chiqmadingiz? Yo, bir marta borib. Borib keldingizmi? Qalay o'zgarish? Ha, sal achishib tushdi. Birinchisi shunaqa bo'ladi. Напор o'zgarish bo'ldimi, напор? Напор da o'zgarish bormi? Ha. Yaxshilanadi, xudo xohlasa, yana ham tiniq bo'ladi, inshaalloh. Rahmat. Dori porilarni ichib turamiz. Ha, o'sha выписка da ko'rsatilganda ikki dona dori xolos, ko'p emas o'zi. Shuni ichib tursanglar bo'ldi, xudo xohlasa. Yana bir savollar tug'ilsa boshqa. Bemalol, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Ha, rahmat. Hajga borganda ham bizni duo qiling, bo'ptimi? Albatta, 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 albatta. Xudo xohlasa. Hech bir anaqasi yo'q. Albatta. Ho'p, sog' bo'linglar. Ho'p. Salomat bo'linglar. Hoji bobo, sog' bo'ling. Ho'p.